Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk. Innal hamda van ni'mata laka val mulk la sharika lak. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh vallohu akbar. Allohu akbar va lillahil hamd. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh vallohu akbar. Allohu akbar va lillahil hamd. Sekin sekin yuramiz. Ana Allohdan so'raydigan joylar keldi. Mana shu Ka'ba muazzama. Allohdan nima so'ramoqchi bo'lsanglar, duolar ijobat bo'ladigan joy. Bandam mendan so'rasin, men beraman. Bandam istig'for aytsin, men uni gunohlarini kechiraman degan joy. Hojonalar, hojdadalar Alloh yetkazdi bizlarni. Alloh hamisha takror va takror shu yerga kelishimizga Alloh nasib aylasin. Orqamizdan qolgan barcha birodarlarimiz, opa-ukalarimiz, farzandlarimiz ham shu joylarga kelishga Alloh nasib aylasin. Hoji aka ketib qolmanglar, iltimos.